Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili va arab tili oddiydan murakkabgacha kanalining a'zolari. Yaqinda Telegram va Facebook ijtimoiy tarmoqlaridagi kanalimizga joylashtirilgan DTM savollarining 3-sini tahlili bilan birgalikda tanishib chiqamiz. Bu videomizda faqat 18 grammatikalik testni tahlilini ko'rishingiz mumkin. Demak, tahlilni boshladik. Savollar bir ko'rinishdan hammaga oson ko'ringan bo'lishi mumkin, lekin chalg'itadigan jihatlari anchagina. Buni birgalikda quyida ko'rib chiqamiz. Birinchi savolga qaraymiz. Birinchi savolda want so'z turibdi. Bu so'zga qarab ko'pchilik 100% B javob deb o'ylaydigani, birdaniga to'g'ri javob deb belgilab qo'yishi ehtimoli bor. Boisi want'dan keyin g'oparifda qoida keltirilgan to fe'l bir shakli keltiriladi deb. Lekin yana bir narsani ham inobatga olish kerak. Bu yerda gapning to'ldiruvchi qismi, ya'ni mening mashinam, men mashinamni xohlayman bo'lyapti. O'sha mashina qismiga qaraydigan bo'lsak, inson hech zamonda mashinasini o'zi tuzatishni xohlamaydi. Qandaydir jiddiy zarar yetkazgan bo'lsa, tuzattirishi mumkin, kimgadir qildirish kerak shu harakatni. O'sha harakat kimgadir qilinganligi uchun orttirma nisbat deyiladi bu narsa, ya'ni o'zi qilmasdan o'ziga qildirtirsa bu orttirma nisbat deyiladi. Shu boisdan want something feluch orttirma nisbat deb ifodalaydi. Men mashinamni o'xshattirishni istayman bo'ladi. O'zim o'xshatishni emas, birovga tuzattirish istayman bo'ladi. Bu B variant emas, aytganlik want something dan, ya'ni feluch to'g'ri javob bo'ladi. Bundan tashqari buni holatini have something dan va get something danlar ham ifodalashi mumkin. Ushbu ro'yxatga want something danni ham qo'shib qo'yish joiz. Har doim ham kelavermaydi, faqat ma'no orttirma nisbat ma'nosini bersagina. Ikkinchi savolga qaraymiz. Avvalgi testimizda but for degan qurilma haqida o'rgangan edik. Uni nima bilandir almashib kelinishini ham aytilgan. Ya'ni testning ikkinchi qismiga qaraydigan bo'lsak, would have feluch shakli kelmoqda. Ushbu holatda tarjimaga to'g'ri kelayotgan variant A bilan B qoladi. C bilan D ni xatoligi, ya'ni my parents ga qaraymiz, ota-onam bo'lyapti. Ota-onam so'zi bo'lgandan keyin had been in bo'lmaydi. Ushbu holatda butunlay boshqa so'z kelishi kerak. C bilan D xato bo'lib chiqib ketadi. Bu A bilan B qolyapti. A bilan B ni endi ma'noga qarab chiqarib olish kerak. Endi birinchi A variant qo'yamiz. Agar ota-onam bo'lmaganida edi, men hech qachon universitetga kira olmas edim. Endi buni qo'ysam, ota-onam bo'lganida edi, men hech qachon universitetga kira olmagan bo'lardim. O'zingiz ham sezgan bo'lsangiz kerak, A varianti tarjimasi ancha puxtaroq chiqmoqda, bada sal g'aliz bo'lib qoldi. Ya'ni ota-onam bo'lganida edi, hozir meni otam yo'q, ota-onam yo'q deyapti. Shuning uchun hech qachon universitetga kira olmayman bo'ladi. Lekin ikkinchi qismda men aniq universitetga kira oldim degan ma'nosi bor. Hech qachon universitetga kira olmasdim deganda ham. Asosan ma'no shunga tortadi, shu sababli A variant bo'ladi. Buni but for qurilmasi bilan ham almashtirish mumkin. Ya'ni if va egalarni olib tashlab but for my parents deb berish ham mumkin. Buni avvalgi testimizni tahlilida birga ko'rib chiqqanmiz. 3-chi savol. E'tiborimiz tortadigan narsa anything so'zi. Ko'pchilik anything ni ko'ratdagining else belgilab qo'yishi mumkin. Boisi anything else o'zgarmas qurilma. Lekin bu yerda walk, age degan so'zga ham qarash kerak. Men fermada ishlashdan tashqari har qanday narsaga tayyorman degan javob bo'lishi kerak. Ya'ni variantlar bir-bir ko'rib chiqadigan bo'lsak, ish sanalmaydigan ot, unga nisbatan noaniq artikl kelmaydi, olib tashlaymiz. Anything else qo'yayotgan bo'lsak, bu ham undan keyin ot kelmaganligi sababli chiqib ketadi. As a other hand, bu asosan ikki otni qiyoslaganda ishlatiladi. Misol uchun aytadigan bo'lsam, men bugun maktabga borib dars o'rgandim, Shahnoza esa boshqa
bog'iga bordir kabi bo'lganda anza anza ham ishlatishimiz mumkin. Ya'ni ikkita ot qiyosdan aytganda nimadir qilayotganligini ifodalashda b anza anza ham ishlatiladi. Ba'zida ko'rib ko'pchilik birinchi belgilashni o'zi chiqarib yuborsa kerak. Boisi ba'd ammo lekin biroq deb tarjima qilinadidan undan keyin ega fe'l keladi deb xato fikrga boradi. Lekin ba'dni otdan oldin kelayotgan shakli ham mavjud. Ushbu holatda ba'd dan tashqari deb tarjima qilinadi. Except from, except for degan narsalarga, apart fromlarga sinonim bo'lib keladi bu paytda ba'd. Shu sababli fermada ishlashdan tashqari har qanday narsaga tayyorman degan javob ba'd bo'ladi. Ba'dan keyin ot kelsa dan tashqari deb tarjima qilinadi. 4-chi savol. Birinchi qaraydigan qismimiz would sooner. Would soonerda qoida bor. Undan keyin kelayotgan qism hozirgi zamon bo'lsa, o'tgan zamon, o'tgan zaman bo'lsa, o'tgan tugallangan zamon, ya'ni past perfect tense ishlatiladi. Present simple o'rniga past simple'da, past simple o'rniga past perfect zamonni ishlatish kerak. Shu qoidaga asoslanib, A varianti ham, B varianti ham chiqarishimiz. Faqat bu qoidaga ega kelsagina ishlaydi, boshqa holatda ishlatilmaydi. Bunda S bilan D qolyapti. Endi qolgan variantlarni ma'nosiga qarab chiqarib olishimiz kerak. Ma'nosiga qarab chiqaradigan bo'lsak, tel aytmaguncha, PT aytmaguncha men bu haqida bilmasdim bo'ladi. Bu D variant. Ya'ni PT hali PT aytmaguniga qadar men bu haqda bilmasdim bo'lish kerak. Agar S variant bo'lsa, PT aytguniga qadar men bilardim bo'lib qoladi. Umuman bu ma'no jihatdan xato bo'lib chiqib ketadi. 5-savolga qaraymiz. 5-savolda beze bor. Beze sifat ekan deb ko'pchilik undan keyin to wash deb to fe'l bir shaklini qo'yadi. Lekin bir narsani yoddan chiqarmas kerak. Be busy, ya'ni to be plus busy so'zi kelsa, to plus fe'l bir shaklida infinitiv emas, aksincha gerund ishlatiladi. Washing javobi to'g'ri edi bu yerda. 6-savol. 6-savolda yuga qarab bir to'la arni belgilab qo'yish xato. Negaki bu yerda yu to'ldiruvchi vazifasi kelyapti. Bunda buning uchun bizga ega kerak. Ega esa qiz javobi. Qizga nisbatan to be'ni birlik shakli is ishlatiladi. Yuga qarab bir to'la ar qo'yib qo'yish xato. Biz asosan to be'ni gapning egasiga qarab beramiz. 7-savol. 7-savolda ko'pchilik ehtimol adashishi mumkin. Crossing the road, crossing the street, ko'chani kesib o'tish bo'lyapti. Bunaqa holat, ya'ni bog'lovchilarda bunaqa holat faqat when bilan while uchraydi. Boisi when bilan while'dan keyin kelayotgan gapda ega bilan fe'lni tushirib qolish natijasida davom zamonlarda bo'lsa asosan fe'l bilan ega tushib qolsa, davom zamonlardagi ega bilan fe'l tushib qolib, yordamchi fe'l tushib qolib, ayin joygan qismi qolib ketadi. Shu sababli be careful when crossing this street degan javob to'g'ri bo'ladi. Aslida qanday edi? Be careful when you are crossing the street bo'lish kerak. Sen ko'chadan kesib o'tayotgan vaqtingda ehtiyot bo'l deb. Lekin you bilan har qismi tushib qolganligi sababli faqat crossingni o'zi qolib ketgan. Amalo which, that and in whichlar nimaga xato deyishingiz mumkin? Bu holatda ulardan keyin hech qachon fe'lning ayin joygan shakli kelmaydi. 8-savol. 8-savolda variantlar bir ko'rib chiqish kerak. Ko'pchilik people odamlar, odamlarga ya'ni larni qo'shib o'tirmasa kerak degan bir to'la chiqarib tashlaydi. Lekin bu xato fikr bo'ladi. Boisi people so'zidan keyin ko'plik qo'shimchasi s kelsa, xalq deb tarjima qilinadi. People o'zi odamlar degani, persons deb ko'plikka aylantirilmaydi. Buni ko'plik shakli people bo'ladi aslida. Many people turib tursin, lekin many'dan oldin the aniq artikli keladigan narsa ingliz tilida mavjud emas. Faqat people bilan people qolyapti bu yog'ini tarjimadan chiqarib olsak bo'ladi. Endi arab olamidagi odamlarda bir til bo'ladimi yoki arab olamidagi xalqlarda bir til bor bo'lish
kerakmi? Bu albatta xalqlar degan ma'noli gap bo'lishi kerak. People'la qo'ysa, gap ma'no jihatdan ancha buzilib ham ketadi. Bu people's ma'nosi, xalq ma'nosidagi people so'zi to'g'ri javob. 9-savol. 9-savolda mana 20 story degan narsaga e'tibor berishimiz kerak. Sondan oldin artikl kelmaydi-ku deb birato'la chiziqchani belgilab qo'yish mutlaqo xato. Boisi sonlarda artikl olish mumkin, noaniq artikl. Qachonki son bilan o'zi bog'langan so'z chiziqcha bilan ajratilgan holatda yozilsa, ya'ni e'tibor bergan bo'lsangiz, 20 story deb chiziqcha bilan yozilmoqda. Shu sababli 20 ga nisbatan biz birlik artiklning noaniq shakli ehni belgilaymiz. Har doim mana shu narsaga e'tibor bering. Agar sonlarni oldin noaniq artikl e kelayotgan bo'lsa, undan keyingi qismda songa ot qo'shilgan holatda birlik holatda yoziladi va chiziqcha bilan bir-biriga qo'shilgan holatda bo'ladi. 10-savol. 10-savolda ko'pchilik vizga qarab to'g'ridan to'g'ri predlogdan keyin fe'l aynicha keladi deb sana belgilab qo'yishi mumkin. Lekin bu xato. Bahisi bu yerda so'z o'yini ketyapti, hech qanday grammatik qoida mavjud emas. Bu yerda language degan so'zga qarash kerak. Language til degani til bilan kelayotgan so'z broken bo'lishi kerak. Broken language o'zgarmaydigan qurilma, so'z birikmasi. Buni aslo o'zgartirib bo'lmaydi. Buni breaking, to break, break deb berish xato. Broken language o'zgarmaydigan qurilma. Bu yerda so'z o'yini ketmoqda. Faqat so'z bilgandagina topish mumkin edi. 11-savolga qaraymiz. 11-savolda predloglarga doir qoida ketyapti. Bu yerda ya'ni 9dan 3 ni ayirsak 6 ga teng degan javob bo'lishi kerak. Tarjimada ham buni faqat ayirmoq ma'nosidagi bitta predlog bor. U ham bo'lsa D variantdagi from. From dan degan ma'nosidan tashqari ayirmoq degan ma'noda ham ishlatiladi. Ya'ni 9dan 3 ni ayirsak 6 bo'ladi. Degan javob to'g'ri bo'ladi. Ha, qolgan at, on, to degan so'zlar, predloglar bu ma'noda ishlatilmaydi. Xo'sh, 12-savolga qaraydigan bo'lsak, biz olmosh bilan ishlatganda asosan unga bog'lanib kelayotgan otga va fe'lga qarashimiz kerak. Qolgan qismining qizig'i ham yo'q. Biz iska va metrga qaraymiz. Metr uslub. Metr modda degani modda birlikda kelyapti, unga bog'langan fe'l ham birlikda kelyapti. Demak, qolgan variantlar ko'rib chiqamiz. Whole so'zi bo'lish uchun the whole bo'lib kelish kerak, lekin buni the'si bo'lmaganligi sababli olib tashlaymiz. Each bilan every qolyapti. Each har bir degani asosan ikki buyum uchun ishlatiladi, lekin har bir modda atomlardan tashkil topgan desa, yer yuzida jamiki ikkita moddani tushunishimiz mumkin. Shu sababli hech ham xato bo'lib chiqib ketadi. Every ham ushbu ma'noda keladi, lekin bu ham cheklangan miqdorda bo'ladi. Bu ham xato. Ko'pchilik oldan keyin ko'plikdagi ot va ko'plik fe'l keladi deb yanglishib, birinchi navbatda oldni chiqarib yuborish ehtimoli mavjud. Biroq oldan keyin birlik ot va birlik fe'l kelishi mumkindagini bu hamma narsa deb tarjima qiladi. O'sha hamma modda atomlardan tashkil topgan degan ma'noda all ishlatilishi kerak. Qolgan variantlar mutlaqo xato. Misol uchun all are ready deyishi mumkin. Hamma tayyor. Bu yerda inson nazari tushuniladi. All are ready desam hamma tayyor. All is ready deyish ham mumkin. Bu hamma narsa tayyor degan. 13-savol. The reason'ni ko'rib ko'pchilik why deydi, lekin variantlar orasida why yo'q va ushbu holatda xato qilishi mumkin, balkim bilmagan holatda why ni o'rniga ushbu holatda har doim z ishlatilishi kerak. Boshqa so'zni ishlatilishi shart ham emas. The reason why yoki the reason that bo'lishi kerak. Boshqa nisbiy olmosh ishlatilmaydi. 14-savol. Meritga qaraymiz. Merit bu sifat, turmush qurgan degani. Sifatdan oldin har doim ingliz tilida rubbish keladi. Shu sababli qoidaga muvofiq happy so'zini tanlaymiz. Happy xato bo'lsa sifat,
Happiness ot baxt, xursandchilik degani. Endi happily ve shaklida happy so'zini jazav shakli yasalmaydi. Bu faqat friendly kabi so'zlarga xos. Endi friendly misol uchun do'stona holatda degan ma'noda. Lekin merit sifat bo'layotganligi sabab sifatdan oldin ravish kelish kerak. Boshqa misol keltiradigan bo'lsak, misol uchun absolutely necessary juda zarur. Absolutely berilgan ravish necessary zarur ma'nosi sifatli bo'lib kelyapti. 14-ci savolning javobi B variant. 15. Innovate. Innovate ravish so'z. Qachonki ravish so'zlarini gapni boshida ko'rsangiz, gapni shakli inversiya holatiga keladi. Ya'ni yordamchi fe'l ega asos fe'l shakli. Ushbu holatga javob berayotgan variant bitta sada bor. Yordamchi fe'l ega asos fe'l. Har doim ravish kelsa, ushbu holat ish beradi. Ya'ni inversiyaga uchraydi gaplar. Innovidan tashqari, hardly, scarcely, barely, rarely, hair degan so'zlarni misol keltirishimiz mumkin. Bu bunaqa ravish so'zlar. Bir talaygina, faqatgina yodlab qolish bir yo'li, ravish so'z deb yodlab qolish osonroq. 16-chi savol. 16-chi savolda mana don't think degan qismga qarash kerak. O'ylaymanki yoki o'ylamaymanki kabi shaklda kelayotgan gap qolipida asosan should shakli, undan keyin kelayotgan qismda. Qolgan modal fe'lni ishlatish xato bo'ladi. Negaki inson o'ylagan holatda kimgadir maslahat berishi mumkin. Bunda agar qolganlarini qo'yadigan bo'lsak, mutlaqo xato bo'lib ketadi. Ya'ni men o'ylaymanki u imtihondan o'tolmasa kerak bo'ladi. Ana endi must qo'ysa o'ylaymanki u imtihondan aniq o'tolmasa kerak bo'lib qoladi. Umuman xato bu. Asabari men o'ylaymanki kimnidir majbur kimnidir ta'siri ostida imtihondan o'tolmasa kerak bo'lib qoladi. Negaki hesto bilan hepto biror bir narsaning ta'siri ostida nimanidir qilish kerakligini anglatadi. Ana ne deb qo'ysa shunchaki o'tolmasa kerak bo'lib qoladi. Bu xato variant faqatgina kishi fikrini bildirayotgan holatda asosan modal fe'lni should shakli ishlatiladi. 17. 17'de is alleged to degan narsaga qarash kerak. Sifat is majhul nisbatni bir qoidasi bor. It says it yoki is said to shakli mavjud. Ushbu holatda mana shu tartibda kelgan qoliplar gaplarda asosan bir narsani yoddan chiqarmaslik kerak. Present simple bo'lsa biz do plus fe'l birni, present continuous bo'layotgan bo'lsa to being fe'l uchni, agar past simple o'tgan zamon bo'layotgan bo'lsa to have fe'l uchni, buni aksi bo'lib past perfect bo'layotgan past continuous bo'layotgan bo'lsa to have been fe'l ing ni tanlaganimiz ma'qulroq. Buni qoidalarini Telegramdagi kanalimizdan yuklab olishingiz mumkin yoki o'zimga murojaat qiling, albatta faylini tashlab beraman. Umumiy qoidasini asosan is alleged to yoki is said to kabi shakllardan keyin har doim o'tgan zamon bo'lganligi sababli bu gap kamiga to have been kicked bo'ladi. To kick bo'lsa hozirgi zamon bo'lib qoladi. Bu xato, boisi meni bilasiz, gapda vaqt iborasi ishlatilmasa har doim present simple ishlatilishi kerak. Lekin bu yerda militsiyachini urgan, aytishlaricha militsiyachini urgan bo'lishi kerak. Ya'ni urib bo'lgandan keyin gapirilayotgan gap bo'lganligi sababli past simple bo'ladi bu narsa. To have kicked xato. Kickedlar xato hisoblanadi. 18-chi savol. 18-chi savolda e'tibor berayotganimiz didn't like'ga qarash kerak. Didn't like inkor gap bo'lganligi sababli neither bilan nor'ni birato'la chiqarib tashlaymiz. Boisi bular inkor gapda ishlatilmaydi-da, aksincha tarak gapda ishlatilib, inkor ma'no yuklaydi gapga. To bilan ayza qolyapti. To ham hatto to faqat tarak gapda ishlatiladi, faqatgina ayza qoladi. Ayza darak inkor gapda ishlatiladi-da, ham deb tarjima qilinadi. Shunday qilib, bugungi testimizni tahlil o'z nihoyasiga yetdi grammatikasi. Keyingi videoda esa testning matnli test tahlili bilan tanishishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Videoni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Agar videolarimiz sizga manzur kelgan bo'lsa, buni do'stlaringizga ham ulashing. Ko'rishguncha xayr.